Farg'ona vodiysi hududlarida favqulodda vaziyatlar vazirligining 3 kunlik respublika qo'mondonlik shtab o'quv mashg'ulotlari yakunlandi. Jarayonda turli ko'rinishdagi favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish bo'yicha 10 ta ssenariy ishlab chiqildi. Andijon, Farg'ona va Namangan viloyatlari favqulodda vaziyatlar vazirligi favqulodda vaziyatlar davlat xizmati tarkibiga kiruvchi 40 dan ortiq boshqa ixtisoslashtirilgan tuzilmalar bilan birgalikda keng ko'lamli qo'mondonlik shtab o'quv mashg'ulotlarining navbatdagi manzillari bo'ldi. Aholi hududlarini favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish masalasi davlat rahbarining nazoratida. Turli tashkilotlarning minglab mutaxassislari, yuzlab maxsus texnika va oylar davomidagi tayyorgarlik. Eng muhim voqeaning ko'lami juda katta. Barchasi belgilangan tartib asosida. Shunday qilib, voqealar rivojiga ko'ra, To'raqo'rg'ondagi issiqlik elektrostansiyasida kuchli zilzila natijasida neft mahsulotlari solingan tsisternada avariya sodir bo'lib, yong'in kelib chiqqan. Voqea joyiga zudlik bilan o't o'chirish, qutqaruv brigadalari yetib kelgan. Ayni paytda Ichki ishlar vazirligi va Milliy gvardiya xodimlari issiqlik elektrostansiyasi xodimlarini evakuatsiya qilishga kirishgan. Favqulodda hodisa joyi yaqinida avariya oqibatlarini bartaraf etish bo'yicha shtab tashkil etilgan. Uning tarkibiga viloyat rahbari, shuningdek, respublika vazirlik va idora mutasaddilari jalb etildi. Farg'ona vodiysining boshqa nuqtasi Andijon viloyati Asaka tumani. Eng yirik ishlab chiqarish obyektlaridan birida favqulodda vaziyat yuzaga keldi. Bu esa ikkilamchi oqibatlarga olib keldi. Texnologik jarayonning buzilishi, yong'in va xodimlarning shikastlanishiga sabab bo'ldi. Hudud zudlik bilan o'rab olinib, voqea joyiga tez yordam mashinasi yetib keldi. Har bir xizmatning harakatlari aniq algoritm asosida ishlab chiqilgan. Shuning uchun favqulodda vaziyat oqibatlari tezda va minimal zarar bilan bartaraf etildi. Shu kuni Jalaquduqdagi neft bazasi va Xo'jaoboddagi yoqilg'i saqlash shaxobchasida ham shartli favqulodda vaziyatlarni bartaraf etish tadbirlari o'tkazildi. Bu esa Farg'ona azot zavodi obyektda shartli zilzila natijasida ikkilamchi oqibatlarning butun zanjiri paydo bo'ldi. Texnologik jarayonning buzilishi, zararli moddalarning sizib chiqishi, yong'in va qurbonlarning borligi. Bir necha daqiqa ichida barcha favqulodda xizmatlar voqea joyiga yetib keldi. Harakatlar muvofiqlashtirilgan, hamma bir-birini so'zsiz tushunadi. Bu albatta muntazam mashqlar va mashg'ulotlar natijasi. Tabiiy ofatlar, texnogen katastrofalar yuzaga kelganda tumanlar, shaharlar, viloyatlarni hamkorlikda ishlashi, bir-biriga ko'mak berishi, eng asosiysi bu boshqaruv organlarini, kuchlarni boshqarish bo'yicha to'g'ri qarorlar qabul qilishga, hamkorlikdagi xizmatlar, ayniqsa bu doimiy tayyorgarlikdagi avariya tiklash, qutqaruv xizmatlarini o'zaro bir boshqaruv ostida to'g'ri harakatlarni, buning natijasida o'sha aholini zararlanishi, talofatli ofatlarni kamaytirishga yo'naltirilgan bo'ldi. Qayd etish joiz, mazkur qo'mondonlik shtab o'quv mashg'ulotlari favqulodda vaziyatlar davlat xizmati kuchlari barcha turdagi noxush holatlar sodir bo'lgan holatlarda harakatlanishi uchun mo'ljallangan. Zilzilalar, yong'inlar, suv toshqini va evakuatsiya holatlari shular jumlasidan. Joriy yilda maxsus ko'rsatmaga asosan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayoni mashg'ulotlar dasturiga kiritildi. Ya'ni energetika infratuzilmasi obyektlarining tayyorgarligi sinovdan o'tkazildi. Favqulodda holatlarda elektr, issiqlik, suv va boshqa resurslar bilan ta'minlashdagi nosozliklarda tegishli choralar ko'rildi. Gaz taqsimlash va elektr stansiyalarida operativ avariya tiklash ishlari, yoqilg'i moylash materiallari zaxirasini tashkil etish shular jumlasidan. Bunday qo'mondonlik shtab o'quv mashg'ulotlari mamlakatimizning boshqa hududlarida ham o'tkazilishi rejalashtirilgan.